Mamlakatimiz rahbari tashabbusi bilan Surxondaryo viloyatida Bandixon tumani qayta tashkil etilgandi. Bugungi kunga kelib tumanda barcha sohalar qatori tibbiyot ham jadal rivojlanmoqda. Tumanda necha yillar davomida tibbiyotga e'tibor yo'q edi misoli. Tuman markaziy shifoxonasi achinarli holga kelib qolgandi. Bemorlar oddiygina infratolqin apparatiga tushish uchun ham Qizariq yoki Qumqo'rg'on tumaniga borishga majbur bo'lishar edi. Tez tibbiy yordam xizmati esa qarangki umuman yo'q bo'lgan. Bugun tumanda tibbiyot sohasida yangi bosqichda rivojlanish kuzatilmoqda. Tumanning geografik joylashuvi noqulay va ushbu sharoitda ham shifokorlar kun qahramoni sifatida aholiga namunali xizmat ko'rsatishmoqda. Bandixon tumanidagi bunday o'zgarishlar haqida muxbirimiz Surxondaryodan xabar qiladi. Mamlakatimizda tibbiyot sohasida olib borilayotgan islohotlar barcha joyda bo'lgani singari Surxondaryo viloyatining Kenja tumani sanalgan Bandixon tumanida ham izchillik bilan olib borilmoqda. Tuman joylashgan yer asosan tog'oldi qirlaridan iborat. Bu joyda mahallalar va xonadonlar tarqoq joylashgan. Bu esa tibbiyot xodimlariga bir qator noqulayliklarni tug'diradi. Lekin soha xodimlari yilning 4 faslida ham ob-havo sharoitidan qat'iy nazar aholiga munosib tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Tumanning chekka-chekka mahallalarida xonadon-xonadon yurishib tibbiy ko'riklar tashkil etishmoqda. Bemorlar aniqlanib, kasallik turiga qarab tuman viloyat respublika shifoxonalariga yo'llamalar berilmoqda. Bepul tibbiy ko'rik bo'lib o'tmoqda. Mana bugun shu doktorlarimizga minnatdorchilik bildiraman. O'zi apparatlari bilan tekin bepul laboratoriya qon tahlillarini o'tkazmoqda. Doktorlarimizning barchasiga minnatdorchilik bildiraman. Hamma ayollarimiz prezidentimizga minnatdorchilik bildirmoqda. Tumanda 100 o'rinli yangi shifoxona binosi yaqin kunlarda foydalanishga topshiriladi. Binoda so'nggi pardozlash ishlari amalga oshirilmoqda. 30 o'rinli yuqumli kasalliklar shifoxonasi ham qurilishi jadallik bilan olib borilmoqda. Ma'lumot o'rinda bugunda tumanda 77 ming aholiga 4 ta oilaviy poliklinika, 4 ta oilaviy shifokorlik punktida 500 nafar vrach va o'rta tibbiyot xodimlari xizmat qilishmoqda. Tumanimiz tog'li adirli hududda joylashganligi uchun bizning tibbiyotimizning xizmatida bir qancha qiyinchiliklarni tug'diradi. Shunga qaramasdan biz hamjihatlikda bu qiyinchiliklarni bartaraf qilib kelmoqdamiz. Bajarilayotgan barcha ishlar xalqimiz salomatligini mustahkamlash va ularga munosib tibbiy xizmat ko'rsatish uchun. Bu kun Akmal Nodirov, Nuriddin Rashidov, Surxondaryo.